Hammaga добрый вечер. Biz уже uyga kelib oldik Amiram bilan. Amiram hech narsa почти yemayapti. Вообще. Manga, короче, qo'shni ikra berdi. Но икра вообще необычная. Endi biza bilasizlar-yu, baqlajon, pomidor, piyoz, болгарский solib pishiramiz. A bu yoqda loviya deyiladimi? Loviya deyiladimi? Oqi. O'sha qaranglar, shunaqa ta'mi zo'r. Man bitta yeb ko'rishdi, voy, вообще dedim. O'zim ham man bu oq loviyani umuman yemayman. Umuman yomon ko'raman. A bu yoqda shunaqa mazali. Прям вообще. Это вообще bomba. Просто. Retseptini endi olmasak bo'lmaydi. Qilib ko'rish kerak bir marta. Hamma narsasi чётки o'zini joyida turibdi. Birinchi marta shunaqa narsa yeyapman.